Dostlar yeni tavarlar geldi. Polinin hamısı Türkiye. Battagi klientlarimiz ona shuncha gilam olishdi. Assalomu alaykum aka. Nima deysiz narxlar haqida? Assalomu alaykum. Narxlar juda ham yaxshi. Har xil razmerda bor ekan, gullari ham yaxshi. Biz kottej olganmiz. Kottejni polnisti hammasini gilamlar bilan bezab berishdi. Rahmat futbollarga. Qo'shimcha anaqa kichkina gilamchilarni bonus qilib berdi, yanada xursand bo'ldim. Aniq narxlari qanday sizga? Narxlar juda ham zo'r aylandik, mashatdan kelib baribir oldik. Rahmat aka, yaxshi kunlarga ishlating. Sog' bo'linglar. Zor. Narxlar yo'q, vabshe gap yo'q. Gilamlar o'ziga. Eng so'nggi turdagi. Insonimiz. Yaxshi kunlarga ishlating, aka. Rahmat. Baraka topingiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Zo'r gap yo'q. Mana. Xullas kelinglar mana, hozir Turkiyadan yangiliklarimiz keldi. Mana misol uchun gilamlarimiz keldi, bir 20 xil, 30 xil. Faqat razmerlari chegaralangan. I mana bunga e'tibor bersangiz, mana bu O'zbekiston uchun mana tikilyapti ushbu gilamlar. Mana O'zbekiston uchun endi nima, turkchani tushunganlar o'zi tarjima qilaveradi. Xullas bu ushbu gilamlarimiz faqat O'zbekiston uchun tikilayotgan eng udar gilamlar. Bo'lmasa biz har bitta gilamni ochib sizlarga ko'rsatamiz. Albatta, do'stlar, yoqadigan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Mana shu o'zi mana shu yerdaman, kelasizlar, oldinga kelasizlar. Xurshidabzibda chiroyli gilam qilib bering desangiz, sizlarga udan narxida zo'r Turkiya gilamlarini qilib beramiz. Bo'lmasa biz obzorimizni boshladik. Hurmatli do'stlar, bo'lmasa sizlarga hozir viskoz materialdan tayyorlangan gilamlarimizni ko'rsatamiz. Bizada viskoz i lakrik aralash ekan. Polyester, har xil turdagi, shu O'zbekistonda bor hamma turdagi gilamlar bor. Arzondan ham boshlanadi, qimmatlaridan ham. Bu safargi ko'proq endi turkan gilamlarni bilasizlar, qimmat chiqadi. Kvadrat 2 million, 3 millionga ham kvadratli shunaqa gilamlar bor. Bo'lmasa mana ko'ringlar, ushbu gilamimizni. Ko'rib turasizlar, ranglari ham juda ham chiroyli. Mana. Nima deydi? Yoqyaptimi? Bu barchasi 2x3 da. 2x3. Va keyingisini ko'rsataman. Oy. Ko'rib zavqlaninglar. Qani, nima deyapti do'stlar? Materiallari ham, gullari ham juda ham ajoyib ishlangan. Xullas yo'llar do'stlar, navbatdagi gilamimiz Turkiya. Ko'ringlar. Yo'qadigan bo'lsa, bemalol murojaat etsangiz bo'ladi. Va keyingisini ochib ko'rsataman. Bo'ldi. Navbatdagi gilamimiz jigar rang, ko'rib turasizlar, juda ham chiroyli. Mana. Va keyingisi sal qishiroq yoyilyapti. Fason juda ham chiroyli. Gullarga e'tibor bering. Gullari o'ziga yarasha nafis ishlangan. Va navbatdagisini ko'rsatamiz. Bizni mana oxirgisi. Mana. Nima deyapti bu? Juda ham chiroyli. Oldiga kelib,
patlarni ushlab ko'rsanglar, keyin bunga amin bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, barchamizga nasib qilsin. Bo'ldi. Obunachilar, navbatdagi glamimiz 2.5 ga 3.5. Ushbu glamlar, Turkiya glamlarimiz narxi 400 mingdan boshlanadi, to tepasiga ketaveradi. To'g'ri narsa, chunki Turkiya glamlari juda ham qimmat. Mana ushbu glam bir ko'ring qani. Bismillahirrohmanirrohim. Nima deyapti? Juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli. Ko'rib bahra oling. Va navbatdagisi ochib ko'rsataman sizlarga navbatdagisini. Bunisiga e'tibor bering. Juda ham chiroyli. O'zgacha ishlangan ushbu gilamlar. Albatta yoqadigan bo'lsa screenshot qilib tashlaysizlar, hurmatli obunachilar. Sizlarga to'liq ma'lumotini yanada berib o'tamiz. To'liq ma'lumot degani nima? Ko'pchilik narxiga qiziqadi, narxini so'raydi. Aytibman, shu 400 mingdan boshlanadi, to tepasiga ketadi. Endi buni sizga e'tibor bering. Qanday hurmatli do'stlar? Akril, polyester va viskoza gramlarimiz barchasi mavjud. Ko'raverasizlar, do'konimizga kelaverasizlar. Xurshid Abzur har doim sizlarga xizmatingizda bo'lamiz. Kelaversa, o'zim sizlarga cho'tki narxini beraman. Hurmatli do'stlar, mana Eron gramlarimizdan bir ko'ringlar mana. Mana. Ko'rasan, nima deyapti bu? Haqiqiy Eron gilamlari. Bu kafolati 50 yilgacha bemalol ishlatishingiz mumkin. Nima deysizlar? Bu yerda ko'rsatmaganlarim bor, ularning barchasini sizlarga ko'rsatib o'taman. Qani, nima deyapti? O'g'onchilar, sizlarning xizmatingizda o'zim turaman, xudo xolasa, layklarni bosaverasizlar, kelaverasizlar. Mana. Tak, buni ko'rsatak obunachilarga. Oppa. Nima deyapti, hurmatli obunachilar? Buni bir sifatiga e'tibor beringlar, sifatiga. Qachon yoniga kelib ko'rsalar, bunga amin bo'lasizlar va keyingiz. To'xtang, bu yerdan. Bunisiga e'tibor beringlar. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin. Guli nima deyapti buni? E'tibor beringlar guliga. Keyin bu yerni to'g'riroq navbatdagi glamni ochishimizga. Va navbatdagi. O'zim oyog'im yechib olsam. O'xshatib yuboramiz uni. Buraylik. Tomosha qilinglar. Guli zo'r ekan. Ha, guli vaqti zo'r. Nima, yoqyaptimi? Yoqsa albatta layklarni bosamiz. Hurmatli obunachilar, layk. Odamlar ko'rish sonini ko'paytirib beradi bizga. Misol uchun layk hurmatli obunachilar pul bermaydi. Boshqa narsa qilmaydi. Bu mana shu bugun kelgan yangiliklarimiz. Qoralardan ham bor. Tumli ranglar so'raganlarga ham. Tumlilardan ham bor. Tak.
Vay, vay, şu dağışat mı? Ana. Ne de yaptı? Körüp, bakır olaylar. Yaşı niyat kıyanlarge. Abadda nasip etsin deyip kolamız. Yaşı niyat, yarım dalat. Ne de yaptı? Abbas? Doğru mu? Ana, ne yaptı? Yana yangi tovarlarimiz yo'lda, Turkiyadan kelishyapti. Xudo xolasa, uni ham tez orada sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qanaqa vibrlar borligini. Ana. Va tengisi. Yo. Yo'ni ochaveramiz. Ha? Aniqli. Yo'na turib qoldi. Aylantiraylik. Oo, bunu sen de aşat. Hiç kısı yok. Gülüm. Allah. Materyal leke hakikaten zor. Toza akril. Nima deydi? Mana shu ko'rayotganlar, bilaman sizlar ko'rayapsizlar. Lekin shuncha chiroyli gilamni ko'rib, like bosmaysizlar. Bitta bosib qo'yinglar. Ko'rayapsizlar? Like. Og'zimizni ochib qo'yganda bitta choy ichib o'tirardik. Hajjimizni. Ketdi. O, zo'r ochildi bunisi. Mana. Gap yok, gilamlarga. Bismillah. Oh. Sekin degeniz görürüz, açılmaya kaldı. Basış gerek, gazını basış gerek, lakranı basış gerek. İyi, geliş gerek, harit kılış gerek. Bu anın hoşu bir derken, yeni formalar var o. Mesela açın bunu, kime takip etmemiz. Mana shu voyen akalarimizga yaxshi niyat qilganlar, o'tishi mumkin oyligi kam ko'p gilamlar olishga qurib yetam deganlar ham bo'ladi, lekin albatta yaxshi niyat yarim davlat. Hurmatli obunachilar, barchamiz nasib qilsin mana shunaqa gilamlar. Shunchalik muammoq va oxirgisi qoldimi? Keling, oxirgisini ko'rsatib o'taylik. Qani bu oxirgisi eng udardan bir bahra olinglar. Yoppa! Ana. Mana do'stlar, nima deymiz bo'lmasa? Hurmatli obunachilar, kelinglar. Manzilimiz Toshkent Abu Saqi yangi qurilgan masjid yonboshi ko'chaning bu betida Grand Plus 2 etajli joyimiz bor. O'shaning pastida podval joylashganmiz. Tepalarda mebellar ham bor. Do'stlar, albatta. Bizada hozir bu so'raganlaringiz 400 mingdan turka gilamlar boshlanadi, tepaga qarab ketaveradi. 600 ming, 700 ming, 800 minggacha ketaveradi. Shu bois arzon so'raganlarga ham, arzonlardan ham bor. 70 mingdan boshlanib, 80 mingdan boshlanib to 500-600 minggacha gilamlarimiz bor. Toshkent bo'yicha eng arzon narxlarda bo'ladi, xudo xolasa. Kelasizlar, oldimga xushjabzor bitta cho'tki gilam qilib bering desangiz, mana shu bolalar bilan sizlarga cho'tki gilam qilib beramiz. Bo'lmasa, nima deymiz? Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. O'zim charchab qopman. Sport bo'ldi-da hozir. Do'stlar, kutamiz bo'lmasa. Xudo xolasa, Turkiyada yangi yo'lda Purada kelishyapti tovarlarimiz. Uni ham tez orada video chiqarib o'taman. Bo'lmasa, tez orada ko'rishamiz. Like'lab bosamiz. Bo'ldi.